خاله جان کلی اوتی بولم رحمت برکه توپی اوتیزگی رحمت خب خب خاله جان سینم کچرسیز شوی اقنا اطرافت برمسی بولکن تا بولمی ها ها خاله جان قره حاضر سیتافوردن یولن اوتسیز کوشنده اون قولیزده کچه کلده انا شو کچنی چی ده بلیده بخمت عمریستم برکه توپی اوتیزگی رحمت خب ساب بولین منکه ایشیز بیتده رحمت کاتا کان سینم ko'pdan beri shuni ketidan yugurib yurgandim. Otangizga rahmat. Sog' bo'ling. Baraka toping sizga. Sog' bo'ling. Xo'p. Asarxon, sizni tabriklaymiz. Siz yilning eng yaxshi ishchi xodimi bo'ldingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Siz bilan faxrlanamiz. Otangizga ming rahmat. Oyjon, men keldim. Yaxshi keldingmi, qizim? Ovqat tayyor. Hozir adam oldilariga kirib chiqing. Assalomu alaykum adajon. Adajon, bugun ham sizga juda ko'p rahmat aytvorishdi. Bilasizmi, bugun ishxonada eng yaxshi ishchi bo'ldim. Ular ham sizga juda katta rahmat aytvorishdi. Buni hozir oyimga ham ko'rsataman. Rosa xursand bo'lanlar. Hozir.